Va man вообще hozir g'alati qilib qo'ydilaring mani. Sekin, zina. Zina. Bir, ikki, uch. Ada Voy. Tabriklaymiz. Tug'ilgan kuningizga. Bu Yaxshi kunlar va onajonim, biz sizga. Man voy qizim. Opam bekorga men bo'lmagan ekansan. O'zingga yana boshqa. Rahmat. Bundan ham zo'rlarga loyiqsiz. Bo'lsin. Iloyim umri uzoq bo'lib, shu bolalarni rohatini ko'rgin, iloyim bolalaring. Arzimas ham. Yaxshilaringizga meni Rahmat. Xizmatingizni qilsin. Qizim, bunaqa emasku. Baxtimizga sog' bo'ling. Judayam qattiq yaxshi ko'ramiz. Man ham yaxshi ko'raman sizlarni. Arzimasi ham kichik bo'lsa-da, xudo xohlasa.